Giyohvandlik umr zavoli ekanini barchamiz yaxshi bilamiz. Unga qarshi kurashish, sog'lom turmush tarzini targ'ib etish borasida keng qamrovli tadbirlar o'tkazilyapti. Shunday bo'lsa-da, noqonuniy giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchilar uchrayotgani achinarlidir. Navbatdagi lavhamizda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yilgani xususida so'z boradi. Bugungi kunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtimiz hududida giyohvandlik vositalarining savdosiga qarshi keskin kurash olib borilmoqda. Ayniqsa shahrimizga kirish va chiqish joylaridagi yo'l patrul xizmati maskanlarida navbatchilik qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlari doimo hushyor va har qanday vaziyat uchun shay holatda xizmat olib bormoqdalar. Misol uchun kuni kecha Bektemir tumanidagi Bektemir yo'l patrul xizmati maskanida Toshkent shahri hududiga katta miqdordagi giyohvandlik moddalarni olib kirmoqchi bo'lgan shaxs xolislar ishtirokida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. 2024 yil 10 avgust kuni ya'ni oq Spark transport vositasini to'xtatib tekshirilgan vaqtda haydovchining yonidagi fuqaro harakatidan shubhalanib kinologiya xodimini chaqirdim. Inspektor tomonidan hujjatlar olib tekshirganda oldin yo'lovchi sifatida kelayotgan fuqaro o'zi shubha uyg'ondi. Fuqaroni ikkita holat ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda fuqaroni egnida bo'lgan shortigining ichki qismida qora salofanga solingan o'tkir xilli jigarning ismon modda borligi aniqlandi. Bektemir tumani ichki ishlar bo'limi boshqarmasiga topshirildi. Guvohi bo'lganingizdek, bu vaziyatda gumonlanuvchini aniqlashda kinologiya xizmati o'z vazifasini a'lo darajada bajargan. Ya'ni Spark mashinasida yo'lovchi bo'lib ketayotgan shaxsning yonidan 15 ta qismga ajratilgan jami 364.26 gram miqdordagi giyohvandlik moddasi topilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, ushbu moddalar marixuana ekanligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Baxtiyor ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi Baxtiyor ismli shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu dalaga borib qildim o'zim istimolim uchun. Yovvoyi nasha. Pushaymonman, naqamanglar. Men adashdim deydi. O'z navbatida eslatib o'tamiz. Unutmang, mamlakatimizda giyohvandlik moddalar savdosi bilan shug'ullanganlik uchun sud hukmi bilan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Shubhali ko'ringan shaxslar va giyohvandlik savdosi bilan bog'liq jinoiy holatlarga duch kelganingizda darhol 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar bering.